Da. Metani bor. Nechta balo? Chindiri 23 20 000 km probegda. Qanaqa bo'lyapti savdosi? Nech pul bermadingizlar? 12 ga bermayapmiz aka. 12 000 ga sotmasdan turib, variantga ham gaplashilar ekan. Nomer olib qo'ydik. Egasi yo'q-da o'sha. 22 oxiri. Probeg nechta bo'ldi? Probeg 29600. 22 yil oxiri 29 000 yurdi. 91 473 98 49. Qason. Ha. Buni egasi yo'q ekanmi? Bari chiqdi. Unchalik chiqmaydi, haydadim faqat. Qayerdagi akajon mashina? Qarshi shahar. Qarshi choyxonani oldi. Biz duo qilamizmi? Musofirda akalarga. Nima qilaymiz? Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdali italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insol uchun jensin mahsuloti, samyunvan va red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insol uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effektligi ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insol uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Oldirish uchun Chonni Pantera, Fadzor, Valsini, Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Pul topar mashinalar qatorida turibmiz. Kimgadir mana bunaqa mini maydroq pul toparlar, kimgadir kattaroq favla turibdi. Bu yerda Isuzular, Ford yana ketdi, xuddi shunaqa furgonlar. Qarshi mashina bozoridan pul topar mashinalar qatoridamiz. Siz so'rayapsiz, biz chiqaryapmiz. Pul topar mashinadan chiqaring ko'proq deb talab tushyapti, chiqaryapmiz. Layklarni bosib, kommentariyani gumuldab tursanglar, biz har haftada qarshi mashina bozori, chiroqchi mashina bozoridan ham pul toparlardan chiroq qilib turamiz. Xo'p, 21 sanamiz bugun 21-iyul, yakshanba kunidan qarshi mashina bozoridan pul topar mashina narxlarini aralashtirib turamiz. Boricha narx-navolarni so'raymiz, nomer bersa nomerlarini olamiz. Barterga so'rab ko'ramiz, variantga so'rab ko'ramiz. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Mana bu yerda ham bitta Isuzu turibdi. Xullas, mashina ko'p. Hammasini bir qator so'rab ketaveramiz. Assalomu alaykum aka, nechinchi yil ekan aka? 14-chi. Qaysi marka bu? Changan. Nechisi? Xo'p, 2014-chi yil Changan. Mana pul topar so'raganlarga 2014 Changan. So'raymiz hozir. Pozitsiyasini akamiz bilmas ekan. Motor avionlarni bilasizmi, xatiyabi? Nechilik? 69lik. Changan 69lik. Men ham tushunmayman, lekin boricha aytayapman. Mana orqalari. Nechchi razmer aka kuzovni buni? Bilmaysiz? Qachondan beri haydaysiz aka buni? Yaqinda. Metani bor. Nechta balon? Nechta? 100 ta bittalik. Nechta yuradi bu? 200 oshiqroq. Xo'p, motor, korobka hammasi yaxshimi hozir? Qayerdagi mashina aka? O'zingiz qayerdan? Yakkabog'dan. Xullas, kimdir olsa pul rasxod yo'qmi? Kamchilik rasxod chiqmaydi-ya. Nech pul deyapsiz endi? Kelishtirib ayting. Qancha? 7.5 ming kami bor. Bermagansiz bo'ldimi? Tanishlar so'raganlar. So'ravoramiz, 7.5 mingdan kami bor, savdosi bor. Variant ajdana barter. Naqd pulga nomeringiz. Shart emas, rahmat narxni aytganingiz uchun akajon. Telefon nomer olinmadi. Realni mana 7.5 ming deyilmoqda, nomer berishni xohlamadi. Ma'lumotini so'rab ketaveramiz. Assalomu alaykum akajon, nechinchi yil ekan? Qo'yib yuborsak bo'ladimi? Mayli, qo'yavering. Nechinchi yil? Qanaqa mashina bu? Nechisi? Kendirik? Nechi? Nechinchi yil? 23. 23-chi yil. Probeg nechta? 20 000. 23-chi yil 20 000 km yurgan Shinray T30. Xo'p, ko'ringlar, Shinray T30 so'raganlarga 23-chi yil 20 000 km probegda. Gazi bormi akalar buni? Ha, metan propan? Metan gazi bor. Marhamat. Shinray 23 20 000 km probegda.
Qanaqa bo'lyapti savdosi? Nechta pul bermadingizlar? 12 ga bermayapmiz aka. 12 mingga sotmasdan turibsizlar. Sotamiz endi yaqinlashib qolgan o'zi yaqinlashgan. Ha, sotamiz. Bitadi. Variant ajdani barter. Naqd pulga. Qayerdagi aka mashina? Yakkabog'da mashinasi. Xo'p, nomer berib qo'yinglar loji bo'lsa endi. 95. 95lik. 405. 87 87. Shinari tevotdiz 23 20 ming yurgan metan gazlari bilan. Charchamanglar. Telefon qilinglar, savdosi bo'ladi. Chiroyli narx beriladi. Nomer olib qo'yildi. Hyundai. Tashab ketgan ya. Hyundai Porter 2-chi pozitsiya, super variant deyilmoqda. Xo'p, yili 2008, motor korobka zo'r, metan propan. Xalodilnik yo'q. Xalodilnik bor, xalodilnik ishlaydi deb yozilgan ekan, adashmasam, ha? Narxi 12 ming. 5 ming dollar bo'lsa variant bor. 88 lik, 388 72 72, 95 lik 231 77 72. Xo'p, Honda 2008, motor korobka zo'r, metan propan, xalodilniklar ishlar ekan. 5 ming dollar puli bor odamga, variantga ham gaplashilar ekan. Nomer olib qo'ydik. Egasi yo'q-da o'zi, bo'lmasa gaplashardik. Tashib ketgan, issiqda qarang endi. U ish tashab ketadigan hamma bo'lyapti-da. Xo'p, shuning uchun mana bu fav sotilar ekan. Nomer ko'rib oldinglar-ya. 91 473 98 49. Fav pul topariga qiziqqanlarga. Mana salon holatlari. Egalar bo'lsa, hozir ma'lumotlarni so'raymiz. Boricha ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Nechta so'raymiz akalar? Narxini? 450 million. 450 million so'm. Savdo qanaqa bo'lib so'rashdimi? 400 ga so'radim. Bermadingiz-da? Yo'q. Qayerda kelgan mashina? Koson. Koson. Nomer berib qo'ying iloji bo'lsa agar. Mayli, yozib olay. Aytavering. Mana nomer tur. O'sha oldingi nomer qo'yib ketaveray-a. Xo'p, kamchilik yo'qmi mashinani umuman olmoqchi bo'lganlarga? Olish kerak, ishlatish kerak. Olish kerak, ishlatish kerak. Kuzublar qilingan. Zakorni qilib taxlangan. Gazlar bor-a? Yo'q, gaz yo'q. Ya, gaz yo'q. Salarkada. Salarka. Zavod parametr turibdi. Xo'p, mana shuni nomer qo'yib ketamiz. Yili nechchi edi buni? 22 oxiri. Probeg nechta bo'ldi? Probeg 29600. 22-yil oxiri 29000 yurdi. 91 473 98 49. Koson. Ha. Barter Arizaniya. Yo'q. Naqdga. Naqdga. Charchamay, rahmat. Shayxali degan joyni bilasizmi? Bilamiz aka, hamma joyni bilamiz. Ha, ana shu Shayxalidan. Charchamay akajon, rahmat. Telefon qilinglar. Savdosi bor, chiroyli narxga beriladi. Gaz 53 hukmdan ekan. Buni egasi yo'q ekanmi? Egasi bor edi. Egasi, gaz 53. Ochig'i egasi yo'q ekan lekin. Marhamat. Metan gazlar, hamma narsasi bor. Nomerni tashlab ketishmadi, bo'lmasa qo'yardik. Bu ham qo'shonmi? Bu ham, ha? Bo'ldi. Bu Isuzimiz. Buni egasini bilmaysizmi? Buni egasi deb shergan. Isuz. Bizdan bu aka? Nechinchi yil bu? Probegi. Nechta? 14 766 dedim, 266 dedim, so'raymiz hozir yana. 2014 700 ham bo'lishi mumkin bularda. Marhamat. Xo'p, metan gazlarini ko'rishlaringiz mumkin. Nechta bo'ladi metanga? 4 ta 100 talik. 4 ta 100 talik. Nechta dedik probegini? 715. 700. Motor, haydovoy, korobka. Olgan odam bir kamchilik chiqmaydi, haydadim faqat. Qayerda akajon mashina? Qarshi shahar, Qarshi oldi. Eshonsa aytar edib qo'yamiz, xo'p. Nechta pul narx? Nechta pul bo'lyapti savdo? Deyapsiz 280. Nechiga bermadingiz? 50 ga. 250 ga yo'q. So'ramaylik, 250 dan past foydasi yo'q, ha? Variant ajdani barter. Yangi mashina bo'lsa. Yangi mashina bo'lsa ketadi. Nomer berib qo'ying. 98 lik 3.7 777 69 69 29. Telefon qilinglar, savdosi bor. 250 tepasida endi. 250 tepasi gaplashiladi. Nomer olib qo'yildi, savdosi bor. Charchamay, rahmat. Ford. Assalomu alaykum akajon, nechinchi yil ekan aka? 95. Yoqilg'i? Salarka. 95-yil. Ford.
Rahmat, charchamaysizmi? Yurtdoshlar bir nima deb qo'ying, pul toparlar qismida chiqasiz endi. Endi duo qilamiz uni. Musofirda akalarga. Rahmat tilaymiz. Kelishmaysiz? Zo'r, rahmat. Ko'p kuzatib yuraman sizlarga. Rahmat, rahmat. Nima mo'ljal olish bugun endi? Ya sotyapsiz? Olib chiqdim. Sotishga? Ha. Narxlar qanday? Narxlar aytyapti mana. O'zbekistonda eski mashinalar tashlab ketdi deyapti. Nima deysiz shunga? Tushgan, ha, sotish kerak shu paytda. Charchamang akajon, rahmat. E'tibor uchun rahmat. 95-yil Ford zavodga kechga chiqadi aka. Salarka zavodga deymoqda. Mana ishlari. Qayerda aka jo mashina? Beshken aka. Qarshi Beshken deb qo'yamiz. Tirichilik emas, o'zini mashinasiz. Hammasi yaxshi, motor, korobka. Ukajon, bitta bardachka qarab anaqa ruchka bor. Bitta ruchka kerak. Yozadi ruchka. Ruchka olgan aka. Nechta pul bermadi, savdoxonaqa bo'ldi. Savdo, hamma har xil bo'ladi. Telefonlar. Necha deyapsiz? 80 deyapmiz. Kami bor, so'ravoramiz endi. Bu yoq sotaverasiz savdo qilib. Barter rajdani variant. Nomer berib qo'ying. 99. 99lik. 043. 043. 14-17. Qarshi Beshkent. Charchamang. Telefon qilinglar, savdosi bor, chiroyli narxga beriladi. Nomerlarni olib qo'ydik. Isuzu navbatdagisi. Assalomu alaykum akajon. Nechin? YouTube, YouTube akajon. Nechinchi? Pravik. 2015 600 mingdan o'tdi. Ayting, ma'lumotlar qolib ketmasin, biz bilmagan. Yaxshi motor. Korobka hammasi ham sizga. Qayerdagi mashina? Qarshi. Qarshi. Gaz zavod tushgan bunda. Senji, ha? Senji. Sabr. 2015 600 ming kilometr pravik. Hamat, bemalol ko'rsatib olaverasizlar. Isuzu so'raganlar. Necha deyapsiz? Nechiga bermadingiz boshliq savdosi? Savdosi qilaveradi. Necha deyapsiz? 38000. 38000. Kami bor. Kami. Bitmagani qanaqa so'rashganlar endi? Barterga so'ragan borni aytavering savdoni. So'rab ketishyapti-yu. Telefon qilsinlar, gaplashamiz. Variant ajdani barter loji bor. Nomer. 97-589 47-579 Qarshi shahar ko'rib gaplashaveramiz. Charchamang, rahmat. Isuzu so'raganlar, Azovskiy metallik, senji. Xullas, telefon qilish kerak, gaplashish kerak. Nomer olib qo'ydik. Ford necha yil ekan, akajon? 97 benzinda. Dons motorligidan bu. Nechta bilan arasi qoladi, aka? 10 ta yechadi. Yuk olaveradi endi. Qanchagacha oladi endi? 4 tonnagacha. Tirichilik emas-da, hovuzli mashinamiz. Qayerdagi mashina? Koson. Koson. Mudun. Adashmasam betonkada. Ko'raveramiz, borib ko'rmoqchi bo'lganlar gaplashaveramiz. Mana ko'z orqa yuk xonalari. Nech pul bermayapsiz? Qanaqa bo'ldi savdo? Pul bermadim, 110dan o'tsa beraman. 100ga sotmadingiz? Foydasi yo'q, o'zga telefon qilmaylik yana. 10 dan tepasi, nomeringiz? 88-lik. 343. 99-59. Variant? Ketmaydi, naqd pulga. Charchamang, rahmat. Ford navbatdagisi. Nechinchi yil akajon, assalomu alaykum. Yil 1989 Ford yoqilg'i. Propan. Motor, korobka. Kamchilik yo'q. Qayerdagi mashin? Koson. Nech pul deyapsiz aka? 45 million. Nechcha bermadingiz? 38 dan qo'shamiz, ha? Variant bera olasizmi? Nomeringiz berib qo'ying. 99lik. 429. 06 16 03. Charchamang, rahmat. Telefon qilaveringlar. Bexijolat. Chiroyli narxga beriladi, nomer olib qo'yinglar. Ford so'raganlar. Bitta yo'l like qo'yib qo'yinglar, pul toparlardan borcha tushundik. Poddeshka qilib turgan hammaga rahmat. Like bosinglar, fikrlarni kommentariyada yozinglar. Biz xizmatdamiz, qo'llab tursanglar, chiroqchilar ham xuddi shunaqa videolar chiqaramiz, xudo xolasa.